Do'stlar, yana bir go'zallik va mo'jizani sizga ko'rsatmasam bo'lmaydi. Agar tayyor bo'lsangiz, qarshi oling. Xitoyning Hunan provinsiyasi Zhangjiajie degan tumanida Osmon darvozasi deb ataladigan joydaman. Va sizga ko'rinib turgan ushbu kichkinagina ko'rinayotgan ushbu darcha aslida juda ham katta va unga mana bu zinalar bo'ylab yurib chiqishingiz kerak. Jami 999 ta zina bor ekan va biz hozir yer sathidan 1,5 ming metr balandlikdamiz. Mana bu go'zallikni qarang. Bulutlardan ham ko'ra yuqoriroqdamiz biz do'stlar. Hayratim cheksiz to'g'risi. Demak, 999 zina bo'ylab yuqoriga ko'tarilamiz. Bu haqda alohida video joylayman. Shunday ekan, kuzatib boring.